4 million 600 mingdan sotilgan 7 kilolik Artel kirmoshinalarimiz 40% chegirmada 2 million 749 ming. Toshkent shahriga yetkazib berish mutlaqo tekin. Qurbon hayitiga Artelda mumkin. Artelda baraka aksiyasi. Videoni oxirigacha ko'rmagan aniq afsuslanadi. 1 million 900 mingdan sotilgan ekan. Qancha chegirma qildik? 500 ming otib bering. 500 ming manga yarashmaydi. Ha. 1 million 900 mingdan sotilgan bo'lsa, 899 mingga qo'ysam, dugonalaring maza qiladimi? Maza qiladi. 53% chegirma. 903 mingdan sotilgan elektropechlar 45% chegirmada 499 ming. 1 million 305 mingdan sotilgan mikroto'lqinli pechlarimiz 787 ming. 4 million 783 mingdan sotilgan Artel sovutgichlari hozir 52% chegirmada 2 million 299 ming so'm. Biz mavsumi o'tganiga emas, ayni mavsumdagilarga chegirma beramiz. 3 million 823 mingdan Artel sovutgichlarimiz 1 million 999 mingdan. Olib ketaverasizlar. Konditsioner so'raganmidingiz? 27% dan 42% gacha chegirmada. 32 tali Artel Smart televizorlari 2 million 100 mingdan sotilgan 30% chegirmada 1 million 299 mingga xarid qilishingiz mumkin. 4 million 625 ming degan joyda talashib tortishib 2 million 384 mingga tushirib qo'ydim. 43 talik Smart Artel. Xarid qilgan texnikalarni yetkazib berish Toshkent shahriga mutlaqo tekin. 24 xil texnikaga Toshkent shahridagi Artel Brand Shop do'konlarining 10 ta filialida chegirmalar amal qiladi. 10 ta filial lokatsiyasini mumkin mobil ilovasiga kiritib qo'yganmiz. Mumkin mobil ilovasini yuklab oling.